Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, yana bizlarda toza yangiliklar, xudo xolasa. Shunday гибкий мрамор, гибкий камень, shunday narsalarni xudo xolasa ishlab chiqarish joyiga keldik. Yana ustamiz o'zi batafsil ma'lumotlarni tushuntiradi. Mansur assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingiz tushuntirib. Obunachilari, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, 4 kilo obunachilari, yaxshimisizlar? Omon salomat. Yine bize mesela 5 yıldan beri şu iş bilan fasadni işler bilan shug'ullanamiz, ishlab chiqarish bilan. Bu гибкий камень larimiz bu 5-6 yil 5 yil bo'ldi. Bu narsani shu yerga yopishib turgandan boshqasidan o'zgarish, sinovdan o'tkazilgan narsa. Mana buni 2 yil bo'ldi yopishtirib qo'yganimizda shu narsani bir trendga chiqarish maqsadimizda bor. O'yimizda, fikrimizda shu. Buni 2 yil bo'ldi yopishtirib qo'yibmiz, hali tushib netgan yeri yo'q buni. Bizini shuni sotib chiqaryapmiz. Buni kvadrati kafel клей bilan 60 ming so'm kafel клей bilan beramiz. 100 kvadrata 10 xalta, 12 xalta narsa bilan kafel клей bilan beramiz o'zlarimiz. Ishonchli kafel клей lar bilan berib chiqarib. Yana bu обой larimizni xudo xolasa ozgina bahoni tushiracakmiz. Bu 100 kvadratacha 55 dan beramiz. 200 150 kvadratda 50 mingdan beraveramiz. Usta haqqi bilan to'g'rilab 100 ming so'mdan shunday nalardan 90 ming so'mdan tushadigan etib shu xalqimizga sal arzonlashtirib 15-20 ming so'm arzonlatamiz. 10 so'm, 15 so'm arzonlatib beramiz. Yana bu yoqlardan bor. Ularni tushirib bersanglar. Telefonga qarab tur. Shunday etib xohlagan, bu просто bir yopishtirilgan bu. Klient nechki rangni xohlasa, o'zining o hayolindagini xohlasa shundan chiqarib beramiz men. Bu yoqdan ichona kelsanglar, ichonda ko'rsatadigan bir kinalarimiz bor. Ko'raylik. Ichona giramiz, hozir. Yerda ishlamaymiz. Bundan qalıplarımız var, hem satıladı, hem ishlab chiqarib kim yoqsa shunday masalan 3D variantlarimiz bor, yana bundan chiqqan ne? Просто bir obrazец quyib olganman, bir danasini bu yerlarni ne etmaysizlar. Shu nelar, shu рисунокda chiqqan nelarimiz bor. Xohlasangiz bundan ishlab beramiz. Pakazda bu. Ha, pakaz. Xohlasangiz bundan полторашка deydilar buni. Lazerni dekorativniy nemiz bor. Mana dekorativniy. Buni ham ishlab chiqarib beraveramiz. Shu masalan xalqimizga novi kerak bo'lsa, shuni ishlab beramiz. Mana buning kvadrati 65 mingdan boshlanadi, 95 ming so'mgacha bor. Reykaga qatiriladi. Ha, bu reykaga qatiriladi. Yo'q, usta ustasi bilan bo'lsa 160 mingdan 195 ming so'mgacha bor. Usta ustasi hamma shurupinacha, reykasinacha o'zlarimizdan, hamma o'zi. Uyning egasi pulni sanab bersa bo'ldi. Ha, farqi yo'q. Bunday qaliplarimizni hozir ko'rsatishdan maqsad bunday qaliplar yana masalan 3-4 xili bor menda. Bunday turi bor, bunday Dubai deydi, 3D, lazerni, полторашки, yana bu tummalarimiz bor, uyg'ulab qo'yiladigan tumma. Aynan bu so'qillar, so'qil. Demak, oldirib berasiz bu narsalarni. Bunday narsalarni 130 dollardan kvadratini olib beramiz. Yo'q, men срочныйman desa, men uydan ham yana shu qaliplardan xohlagan qalibimni uydan ham berib beraman 15-20. Ko'p olsiz, ha? To'g'ri. Bu qaliplarimizni ham yonda bosilib turibdi o'zi. Qochishlayapti yani. Kimga kerak bo'lsa, bu ham olib. So'qillarimiz yana quyilgan tayyor. Bu so'qil ekan bu, fundamenti. Fundamenti so'qil. Chiroyli narsa ekan bu. Bularning narsi, чтобы fundamentda sho'r bo'lsa, boshqa bular ham farqi yo'q-da. Bular ham reykaga qatirilib ishlangandan keyin общем ne bo'lmaydi. Teshik to'g'risida umuman aloqasi yo'q. Ha. Ketaveradi. Ketaveradi. Reja bo'lsa ham yopadi ekanda bu. Yani bir buni 60 mingdan kvadratini beramiz mana. O'shani. So'qilni. Kvadrati 60 ming so'm. Buni ham rangini o'zgartirsa bo'ladimi? Baba, buni qalan svetda, bu просто az laklansa, bu темный shkalan svetga kiradi. Masalan, yana shu свет ga kiradi-da bu. Shu men hozir taqmaganman buni. Shu qora свет ga kiradi. Shunday qora shokolad свет ga kiradi. O'zi специальный laki bor, lakni uramiz. Shuni темный lashadi. Xudo xohlasa borib, Soribiyda bir ikki dona obyektimiz bor. Shu obyektni tushirib ko'rsatamiz. Гибкий камень ni oqshom bitgan. Ha, endi borib ko'ramiz. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turasizlar, birgalikda tomosha etib, yaxshi качество li etib ko'rsatishga harakat etamiz. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar. Yurtdoshlar, xudo xohlasa yana ish jarayonlaridan ham videolarni ko'rsatib o'tamiz. Sifatini, качество sini qarab bemalol baho beraverasizlar. Yana ustani o'zi batafsil ma'lumotni beradi bu yerda, xudo xohlasa. Mana yana Mesela, bitta yerimizga keldik. Obunachilar. Bu oqshom bitirdilar ustalar. Ko'rib baho beraverasizlar. Shu bahoni ozgina arzonlatamiz degan neda fikrda bu videoni chiqarib turibmiz shu ishlangan yeri. Bu yerda lekin haqiqat 60 mingdan kvadratini sotganmiz bu. Endi shu astan kvadrati ko'paygan sayin bahoni tushirib 50 ming so'mgacha 200 kvadratlari 50 ming so'mdan ham beradigan etib shunday bahoni arzonlatyapmiz. Aksiya boshlandi, xudo xohlasa. Aksiya. Ulgurib qoling. Bir oy 10 kun emas. Bu yuzagacha shu 50 mingdan masalan 150 kvadratgacha 55 mingdan 200 kvadratgacha 50 mingdan beramizda. Evet. Bahosini kelishi. Xudo xohlasa zo'r etib заказ beraverasizlar. Shu ish bitgani shu bahoni berish o'zlaringizdan nechuk chiqqani chiroyini boshqasini baho berib qolaverasizlar. Ajoyib. Andan ishchilar ham отдельно ekan. Boshqacha цвет da заказ qilib. Obunachilar yana qo'ldan kelsa qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, ko'pchilikka yetib borishini sababchi bo'lasizlar. Manzilimiz O'zbekiston O'fida. Manzilimiz O'zbekiston O'fi, Paxta zavodining paxta zavodining yonida. Ekranda telefon nomerlarini qoldiraman, bemalol telefon urib, kelib kelishib olishingiz mumkin. Hozir yana bir obyektni ko'rsatamiz bor. Xudo xohlasa yana bir obyektimiz bor ekan. Uni ko'rsatib o'tamiz. Molni ikkisidan bir съёмка sini olib chiqavering. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Hammamiz ham shunday joylar nasib etsin, shunday гибкий мрамор камень yopishtirishlar. Gap yo'q, chiroyli. Ustalarni qo'llari dard ko'rmasin, duoda bo'lib turamiz. Keyingi obyektimizda xudo xohlasa ko'rishamiz. Xudo xohlasa Soribiyadagi obyektimizga ham keldik, yana keyingisini ustamiz batafsil ma'lumotlar beraveradi. Kuzataverasizlar. Ko'rsam maqsad obunachilar to'g'risi bir xil свет emas, 100 xil свет ishlab chiqaramiz. Minglagan nima deydi, odamni ko'nglida nechta свет bo'lsa, qaysi rangni xohlasa chiqarib beramiz. Bu obyektimizni ham hozir tushiramiz desak, kuni bilan 3 kunlab ham 5 yil ishlagandan keyin har turli narsani ko'rsataman desam, unga vaqt yetmaydi. Shu yuzlagan, 200lagan joy ishlaganmiz. Shu vaqtgacha minglagan desak ham nima bo'lmaydi. Yana shuni ko'rsanglar, o'zingiz falon свет da, falon stilda, karish fason, шлакоблок размер da, har turli размер da chiqarib ishlab chiqarib beraveramiz. Qarasali bo'libdi. Mana hammindini, hammindini. So'nggi yana bir gap aytib ketayim. Bu narsaning sotilishi yana bahoni aytganda 55 mingdan 150 kvadrat bo'lsa 55 mingdan 200 kvadrat bo'lsa 50 mingdan dedik. Bu mendan sotib olish bahosi. Buning ichida клей i laki bo'ladi. Ichida. Usta haqqi отдельный bo'ladi. Usta haqqi buni tayyor bo'lsa, tayyor bo'lsa 40 mingdan yopishtirib beradi. Zarar kvadrati ko'p bo'lsa shunchalik arzonlashtirib beraveramiz. Shuni ham Yana shunday holatda, ha. O'zlarimiz o'zaro telefon açsanglar, telefon nomerlar yoziladi shu yerda. Kelishilib, ish qilib ko'ngilni qoldirmaymiz odamlar. Shu Rozi etasiz, ishlataman odamlar bor. Ishlab beramiz. Turib ham beraveramiz. Masalan, ozgina pulni bersa, qolganini To'y bo'lajak xo'jaliklar, ha? Yo'q, 1-2 oy, 2-3 oy turib ham beraveramiz. Hech qanday ustuna pul minmaydi shu summadan. Hech qanday muammosi yo'q. Ribo yo'q. So'ng pul qo'yamiz ustuna. Bu bir oyda berganingizda deydi, bunga gap yo'q. Shu kelishilgan, shu vaqtda nov kelishgan bo'lsa, shu va'damizda, shu so'zimizda turamiz. Ko'rib qolaveringlar. Ajoyib. Yurtdoshlar bemalol tomosha etib, ishni kasbasini ko'rib, bemalol ekranda nomer qoldiraman. Ustoga telefon etib zakaz olishlaringiz mumkin. Yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab videoni ko'pchilikka yetib borishidan sababchi bo'lamiz. Like'larni bosamiz. Mansura, o'zingizga yaxshi, sog' bo'linglar, obunachilar. Zakaz beraverasizlar. Yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar.